Xayr yotoqxona, xayr o'qish, mana. Bir zumda 4 yil o'tib ketdi. Diplom oldik, hammamiz uy uyimizga tarqalamiz. Sizlar meni jo'raboshi qilib tayinlayapsizlar, men boshim osmonga yetdi. Meni gapim gap bo'ladigan bo'lsa, kursdoshlar, oqibat yo'qolmasligi uchun bir yilda bir kursdoshlar o'tirib turamiz. Bir yilda bir? Menga xotin ham, oila ham kerak emas. Menga kursdoshlar muhim. 5 oyda bir yig'ilamiz. Yebsan shu gapingga. O'tirsak, bir oyda bir o'tiraylik. Bo'lmasa oqibatni uzaylik, jo'ra. Bo'ldi. Demak, bir oyda bitta, ha? Bir oyda bitta. Men telefon qilib joyini, manzilini aytaman, bir oyda bir yig'ilamiz. Bo'ldi. Bo'ldi, kel. Yana shu kurslar. Alo. Qobiljon kursdosh, yaxshimisan? Man Jo'rabosh Sherzodman. Kursdosh, 3 yil bo'ldi, ya qorang ko'rsatmaysan. Vodiyga bordim, vodiyda ham seni ko'rmay keldim. Ertaga o'tirish, kursdoshlar yig'ilyapmiz, kelarsan bu safar? Yo'q, hozir vaqtim yo'q, bora olmayman. Ha, insofing bormi? O'zing 5 oyda bitta yig'ilamiz deb aytding-ku. 5 oy? Yo'q, men 5 yil degan bo'lsam kerak. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Hozir vaqtim yo'q. Uf. Kursdoshimga bo'laymi, xotinimga bo'laymi? Oy, sen bir jo'raboshi bo'lmay ekanda, Sherzod. Yezib yubording. Alo. Sunnat kursdosh, yaxshimisan? Men Sherzodman. Ertaga o'tirish, kelarsan bu safar? 3 yil bo'ldi ya. 3 yildan beri kelmaysan. Kelasanmi? Ya, bora olmayman bu safar. Jo'ra, o'zing bir oyda bitta o'tiraylik deb aytding-ku. A, xo'p, aytgan bo'lsam aytgandirman, Sherzod. Yuzimga solaverma, jo'ra. Borolmayman, tashvishim ko'p. Keyingisiga boraman. Bo'pti, seni tushundim men. Bo'ldi. Thousand years later. Hurmatli kursdoshlar, man jo'raboshingizni gapini yo'qlamasdan bugun va nihoyat uchrashuvga 5 yil deganda keldinglar, boshim osmonga yetdi, sizlarga davomiy qarsaklar. Ey, men nimaga sizlarni chaqiraman? Nima uchun diydorlashgim keladi, bilasizlarmi? O'sha yotoqxonadagi o'tgan qiziqarli voqealar doim yodimga tushadi. Mana eslaysanmi, Sunnat, pulimiz yo'q, doim Rolton gumma yeb yurardik. Qobil, eslaysanmi, yotoqxonada ichib olib qo'lga tushirdik, komendant haydab yuboruvdi. Endi seni gapirmasam bo'ladi, doim qarz olib qaytarib bermasdik. Xullas, mana shunaqa gaplarni gaplashib o'tirgim keladi, kursdoshlar. Va nihoyat keldingiz. Boshim osmonga yetdi tashrifingizdan. Mingdan ming rahmat, kursdoshlarim. Va nihoyat sizlarni ko'rdim-ku. Rahmat. Hurmatli kursdoshlar, hech bo'lmasa bir yilda bir marta o'tirib turaylik. Axir odam sizlarni sog'indi, kursdoshlar, sog'indi.